Qamashi xalqi, assalomu alaykum. Man qamish o'rib beraman. Kimga qamish kerak bo'lsa, временка ga доставка si ichida bepul, 100 taga Eltib beramiz. Tayyorlab beraman. Kimga qamish kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Man Jo'rabekman, 20 yildan beri shuni nonini yeyman. Mana shu qamishni. Uzunligi 3 metr. Yangi qamish. Gap so'z yo'q. Aloqaga chiqinglar. Nomer. 10 ming bo'lsa, 12 ming bo'lsa, 10 ming qilib, 11 ming qilib beraman. 11 ming bo'lsa, 10 ming qilib beraman. Kelishtirib beraman, tayyorlab beraman. Bo'ldi. Telefon nomer. Telefon nomerim 88 306 53 58. Aloqaga chiqinglar. Yetkazib berish bepul. Доставка si. Доставка si ichida. Hamkor mototsiklimiz bor. Olimjon eltib beradi. Qishloqdoshlar, assalomu alaykum. Mana qamishni qamish bo'yicha ta'minlayman. Mana bog'imni kattaligi mana shunday. 3 metr uzunligi. Временка mi, katta uchastkami kerak bo'lsa, qamishini men yetkazib beraman. Xalqdan 1000 so'm arzon keltirib beraman. Xalq 12 desa, 11 keltirib beraman. 11 desa, 10 ming keltirib beraman. O'laytikon bo'lsa, telefon qilinglar. 88 306 53 58 ga aloqaga chiqinglar.